Ishlaydi, Sherzodjon bormi? O'zi. Sherzodjon ko'rinmaydi. Keldilarmi, keldilarmi? Oshni beraylikmi? Albatta aka. Bo'ldi, hozir bir minutda hozir beramiz. Bo'ldi. Накатной, sizlar uchun. Bo'ldi. Mana osh. Bey, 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 buni qarang, mana qarang. Bu siz uchun tayyorlangan osh. Qarang, buni yemasangiz ham bo'lmaydi. Sherzodjonlarga jo'natib qo'yamiz, Sherzodjonlarga. Damlansa palov oshlar, havas qilsa qardoshlar, choyxonaning ta'rifi har yon afsona.